musulmonlarga ham eshitirish uchun yo o'lim yoki da zafar yo'lini tanlashdi. Zulmga qarshi chiqish va uning ijrochilariga qarshi kurash olib borish yo'li. Hamas nega tushkunlikka tushmayapti? Demak, bugungi tahlilimiz shu haqida. Assalomu alaykum. Qo'zg'alganlar umidsizlikka berilmaydilar, ammo g'azabini ichga yutganlar va adolatsizlikka jim qarab turganlar tushkunlikka tushishlari aniq. Tushkunlik esa insonga ojizlikdan boshqa hech narsa bermaydi. Psixolog Mustafa Hijoziyning ushbu ma'nodagi so'zlari bekorga aytilmagan. G'azodagi urush paytida siyonistlar har doimgidek G'arb va Isroil mediasi orqali xila tashviqotini ishga solib, o'z haq-huquqi uchun kurashayotgan falastinliklarni terrorchilar sifatida tasvirlamoqda. Ularning ta'birichi, begunohlar ustiga tinimsiz bomba yog'dirayotgan bosqinchilar madaniyatli xalq, musulmonlar esa yovvoyilardir. Jazoirlik psixolog Frans Fanon insonlarning mustamlakachilik ostida isyonkorona harakatlarini aqldan ozish deb tasvirlash xato bo'ladi. Bu zulmga qarshi ko'rsatiladigan tabiiy reaksiyadir degan. Aksariyat psixologlarning fikricha Hamasning Isroil bosqiniga qo'rqmasdan qarshi kurashishi u yerdagi oddiy insonlarga ham ijobiy ta'sir ko'rsatib, zulmga qarshi o'zlarini mardona tutishlaridek tabiiy hislarni uyg'otib yubordi. Misol uchun, quyidagi videoni ko'rishingiz mumkin. Bu videoda o'nlab falastinliklarning o'limiga sabab bo'lgan Isroil tankini portlatgan shaxs xursandchiligidan hayqirib sakramoqda. Zulmga qarshi qo'rquv va boshqa sabablar tufayli javob qaytarmagan kishi o'zidagi kuchni, energiyani ichiga yuta boshlaydi. Energiyaning saqlanishi esa fizik qonunlarga muvofiq u bir holatdan boshqa holatga o'zgarib turadi. Ya'ni, insondagi dushmanga qarshi energiya tobora ichki bezovtalikka aylanib boradi. O'z-o'ziga bo'lgan hurmatning yo'qolishi va xatokorlik hissi tufayli mazlumning avvalgi quvvati o'ladi. Oxir-oqibat hayotdan zavq olib yashashda muammolar paydo bo'ladi. Xo'p, shunday paytlarda tushkunlikka tushmasak nima bo'ladi? Shu payt bizda jismoniy va axloqiy jihatdan tasodifiy portlash yuz beradi. Chunki bu reaksiya aytmoqchi bo'lganlarimizni eshittirish uchun so'nggi choramiz va uzoq vaqtdan beri dardimizni bee'tibor qoldirayotganlarning e'tiborini tortishning yagona yo'lidir. Falastin ham ayni shu yo'ldan yurmoqda. Yillar davomida Isroil zulmi natijasida yig'ilib kelgan negativ energiya oxir-oqibat aholini portlashga olib keldi. Endi ular zulmga uchrayotganliklarini butun dunyoga, xususan musulmonlarga ham eshittirish uchun yo o'lim yoki da zafar yo'lini tanlashdi. Bugun islom dushmanlari va ularning malaylari musulmonlar g'azabiga duchor bo'lishdan qo'rqadilar. Shu sababdan ular dunyo musulmonlarini g'azab tuyg'ulariga mag'lub bo'lmaslikka chaqirishadi. Odatda psixologik muolajalar ko'p hollarda birgina maqsad uchun xizmat qiladi. U ham bo'lsa, insonni kuchli vahima va tushkunlik natijasida yuzaga kelgan murakkab vaziyatdan chiqarishdir. Go'yoki falastinliklarning muammosi aslida ularning ruhiyati bilan bog'liq emish. Tarixda zulm yoki siyosiy muvaffaqiyatsizlikni yashirib, uni o'sha yerdagi xalqning psixologik kasalligi sifatida ko'rsatish holatlari tez-tez kuzatilgan. Misol uchun, 2008-yilda Hindistonning Vidarbha hududida har 8 soat ichida kamida bitta inson o'z joniga qasd qila boshlagan. E'tiborli jihati shuki, bu holat asosan dehqonlar orasida kuzatilayotgan edi. Keling, Hindistondagi ortib ketgan o'z joniga qasd qilish sabablarini o'rganib chiqamiz. O'sha payt Vidarbha hududidagi dehqonlar ekinlari uchun asosan mahalliy urug'lardan foydalanishar edi. Keyin esa Hind hukumati dunyo bozori talablariga moslashish maqsadida genetik jihatdan o'zgartirilgan yangicha ziroat sanoati bilan shug'ullanuvchi yirik g'arbiy investorlarni Hindistonga olib keldi. Ajnabiy kompaniyalar esa bozor iqtisodiyotini xonavayron qildi. Narxlar ko'tarildi va dehqonlar kreditlar tufayli qarzga botdi.
keyinchalik dehqonlarning yangi ekinlarini zararkunandalardan himoyalovchi kimyoviy biologik dorilarga ehtiyoj oshdi. Bozordagi holatning o'zgarishi va qarz to'lashdagi muammolar ushbu hududda yashovchi insonlarning aksariyatini o'z joniga qasd qilishiga olib keldi. Hindistonda 10 yil davomida dehqonlar orasida depressiya sababli o'z joniga qasd qilganlar soni 200 mingtaga yetgani aytiladi. Ommaviy o'z joniga qasd qilish holatlarining 87% qarz va zamonaviy amaliyotlar tufayli dehqonchilik majburiyatlarini bajara olmaslikdan kelib chiqqan. Shundan so'ng hukumat bir guruh ruhshunoslarni mazkur hodisalarni kamaytirish maqsadida dehqonlar bilan ishlashga yubordi va psixologik tushuntirishlar yordamida natijaga erishildi. Faqat mutaxassislar dehqonlarda o'zini o'ldirishga eltadigan biror bir genetik nuqson topa olmadilar. E'tibor bering, gap genetik nuqson haqida ketyapti, iqtisodiy va siyosiy balansning buzilishi haqida emas. Ya'ni hukumat xatosini tan olmasdan shunchaki dehqonlar psixologik kasal deb aybni xalqning o'ziga yuklamoqchi edi. Ma'lumot uchun aytaman. Xalqaro tashkilotlar Jahon bankini daromadi o'rta yoki past bo'lgan mamlakatlarda ruhiy muammolar bo'yicha chora-tadbirlarni moliyalashtirishga undaydi. Chunki o'z joniga qasd qilish sahnasi boy va psixologik tibbiyot sohasida monopoliya o'rnatgan g'arb mustamlakachilarining asl yuzini ochib beradigan manzaradir. Xullas, bu yerda dehqonlarning xatosi g'arb kompaniyalariga qarshilik ko'rsatishmagani edi. Dehqonlar boykot va ish tashlash orqali kompaniyalarning shartlarini o'zgartira olar edilar. Bundan tashqari, hattoki Hindistondagi daxlsizlik inqilobining boshi Mahatma Gandi o'ylab topgan qarshilik ko'rinishidagi harakatlarni amalga oshirishlari uchun hali ham imkon bor edi. Ammo ular bu ishlarni amalga oshirmadilar, chunki tushkunlikka tushgan edilar. Bu hodisa tushkunlikka tushgan qo'zg'almaydi, qo'zg'algan esa tushkunlikka tushmaydi qonunining yaqqol misolidir. Shunday qilib, har qanday zulm qarshisida ikki xil reaksiyani ko'rish mumkin. Dushmanga taslim bo'lish orqali tushkunlikka tushib, o'z-o'zini ma'naviy yoki jismoniy o'ldirish, ikkinchisi esa zulmga qarshi chiqish va uning ijrochilariga qarshi kurash olib borish yo'li. Endi savol: xalqning tushkunlikka tushmasligi kimning qo'lida? Bu savolning javobi xalq orasidan faollar chiqishi kerak va xalq uyg'onib, ana shu faollarga ergashishi zarur. Falastinliklarning ham faqat va faqat oldinga harakatlanishi Hamas rahbariyatining tushkunlikka tushmasligiga bog'liq. Hamas yagona g'oya atrofida birlashdi. Qaysidir rahbar yoki faolning o'limi Hamasning to'xtab qolishiga sabab bo'lmaydi. Bunga Ismoil Haniyaning o'limi misolida guvoh bo'ldik. Falastinga bo'layotgan psixologik zarba haqida gaplashadigan bo'lsak, falastinliklarga bo'layotgan zulm bir necha yuz yillardan beri hech bir jamiyatga nisbatan qo'llanilmagan. Falastin sog'liqni saqlash vazirligining vakili doktor Samah o'zining bergan intervyusida aytishicha, zulm ostidagi falastinliklarga berilayotgan psixologik zarbalar bir necha darajaga ajraladi. Birinchisi, jismoniy zarar berish, hibsga olish va qiynoqqa solish bilan yakun topayotgan zarbalar. Keyingilari esa G'azo sektorida siyonistlar va musulmonlar o'rtasidagi janglar yoki falastinlik jurnalist Shirin Abu Oqilaning o'ldirilishi kabi jamiyatda qo'rquv hissini yuzaga keltiradigan jamoaviy zarbalardir. Ya'ni xulosa o'rnida aytmoqchimizki, Falastin xalqining yengilmasligiga sabab zulm natijasida ularning ichidagi yillar davomida yig'ilib kelgan energiyasidir. Endi ularni to'xtatish imkonsiz. Ular yo shahodat yo o'lim shiorlarida bildirilganidek, yo o'z yerlarini qaytarib oladilar, yoki Isroil qurbonlariga aylanishadi. Ya'ni bitta falastinlik bola tirik qolsa ham, u vatani uchun o'lgunicha kurashadi. Ularning rahbari yoki bir nechta askarlarini o'ldirish Isroilga mazlumlarning navbatdagi javobini qabul qilib olishdan boshqa hech narsa bermaydi. Ismoil Haniya aytganidek, bir rahbar o'lsa, o'rniga boshqasi kelaveradi. Demak, bizda hozircha shular. Azon Globalni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.